Assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlari. Farg'ona shahridagi avval qishlog'i agresiya do'konimizga yangi o'toradiganlarimiz keldi. Shu munosabat bilan bir qator sizlarga tanishtirib, a'zolarni qilib bermoqchiman. Birinchi bo'lib akalar sichasi qo'llab qo'yishidan zerikkan akalarimiz uchun juda ham zo'r apparatni olib kelib qo'yganmiz akalar. Bu apparatni oladigan bo'lsangiz, svicha tomonidan umuman muammosi bo'lmaydi. Svichalarni qo'llab qolib, tez kuyib qolavermaydi akalar. Unisini ham bir qator tushuntiraman. Xo'p, bittasi o'sha har doimgidek benzin yaftol quyiladigani. Bu yonida kichikroq ko'rayotgan bo'lsalar, bu karterligi bo'ladi. Motoriga alohida yoq qo'yasizlar va benzinni toza benzin qo'yib ishlatsalar ham bo'laveradi akalar. Hech qanaqa benziniga avtor aralashtirmaysizlar va svichasi tez qo'llab qo'yavermaydi akalar. Ikkalasi ham Texa firmani. Ko'ringlar, Germaniya texnologiya asosida ishlab chiqarilgan bo'ladi. Texa firmani original motoridan gazon kaselkalari bo'ladi akalar. Hattoki mana bunaqa ochilmaganini ko'rsatadigan plombalargacha bo'ladi akalar. Mana ko'ringlar. Xo'p, birinchi bo'lib buni sizlarga tanishtiradigan bo'lsam, buni hamma biladi, ishlash prinsiplarini, tuzilishlarini. Faqatgina shu sifatlarini oz-moz gapirib o'tamiz. Xo'p, baklari 1 litrli bo'ladi akalar. Benzinni yaqtir qo'shiladi 40-50 grammgacha. Avtor quyib, aralashtirib, yurg'izasizlar, yurishi zavodni orqali harakat oladi. Yurg'ich stolni podsosini tepaga ko'tarib turib, ikki marta zavodni tortasizlar va buni qo'yib yuborib, yurg'izsalar ham o'toradiganimiz yuradi va gazni boshlaydi. Natijasida uchidagi parrelari ikki xil bo'ladi, ham uchtaligi bo'ladi, ham unaqa dumaladiski bo'ladi. Ikkalasini ham komplektga qo'shib beramiz. Biz ichida kitoblari, kulichlari bor, kulichlarni mana bunaqa maxsus o'zini idishlari bor ekan, mana maxsus o'zini idishlarda beramiz. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsak, bunisini narxi 700 ming so'm. Xo'p, bunisini narxiga keladigan bo'lsak, bunisi 900 ming so'm. 900 ming so'm nimaga qimmatroq? Qimmatroq degani boshida aytib o'tganim, bunisi karterli bo'ladi akalar, motoriga alohida yoq qo'yib ishlatsalar ham bo'ladi. Va buni agar svich avtoliga ko'p yoq qo'shib yuboradigan bo'lsalar ham bunisiga svichasi qo'llab qolib yurmay qiynaydi. O'shani hisobiga karterli olib kelganmiz. Umuman svicha tomonlari muammo bo'lmaydi. Shu svich alishtirishdan qutulasizlar kerak. Mana bu yog'ida mana motoriga alohida yoq qo'yasizlar, 200-250 gram motoriga yoq ketadi. Va bu yoqdan toza benzinni quyib ishlataverasizlar. Lekin bir tortimda zavod oladi. Zavod noylari ham juda ham chiroyli va puxta qilib ishlangan bo'ladi. Bu ham xuddi shu qolgan tomonlari kelasini keyin bir qil, lekin motor sohasida shu yerda farqi bo'ladi akalar. Agar bu karterligida oladigan bo'lsalar, yana aytib o'taman, umuman svichalarni qo'llab qolmaydi. Avtolni ko'p qo'shib, biz kam qo'shib, biz ustaga borib yurilavermaydi akalar. Narxini aytib o'tdim, 700 mingga 900 ming so'm. Do'konimizga kelgan optim ham donaga ham savdo qilamiz. Kimga nechta kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Pochta xizmatlarimiz ham bor. Kelishilgan holda dastavkalarni qilib beramiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat akalar. Video yoqqan bo'lsa, bittadan like bosib qo'ysangiz.